bu kuzda O'zbekistonni shunday voqea kutmoqdaki, uning ko'lami butun mamlakatimizni qamrab oladi. Aynan siz Samafta tomonidan uyushtirilgan bu yilning asosiy sarguzashtida uning bir qismi bo'lishingiz mumkin. D-Max Quest 2023. Jamoa yig'ing, sayohat bilan quvvatlaning va mamlakatimizning eng ajoyib joylarini kashf eting. 2 sentyabrgacha dmaxquest.uz saytida ro'yxatdan o'ting va kurashga kirishing. Barcha sinovlardan o'ting va bosh sovrin yangi Isuzu D-Max pikap modelining sohibi bo'ling.